Şafirat bir shofyor aytib bergan edi shaharni chetida kelayotsa moshinasi bilan bir ayol bilan bir erkak qo'lida bolasi bilan turibdi to'xtab nima qimat tinchlikmi desa bolasi istamasa qaro'lib ketgan moshina to'xtamayapti shaharni chetida dokxtorxonaga olib borgan mashinasi yo'q moshina to'xtatolmay tudi haligi shofor to'xtadi olib borib qo'ydi sahargi soat to'rtgacha shu shifoxonada turdi bolani istimasi tushdi joyiga kelgandan keyin yup, uyga yup, yup olibkelib qo'ydida shu odam aytadiki ollohga hasan deydi ikki haftagacha aytib bo'lmaydigan darajada o'zini baxtli his qilib yurdim deydi bitta odamga foydam tegdi bitta musulmonga foydam tegdi ehtimol qiyomatda shu amalidan umid qiladi bu odam chunki xolis qildi bu odamni tanimaydi ham endi narigilar ham tanimaydi buni ehtimol pulni ham olmagan